Prezident Shavkat Mirziyoyev hokim bo'lgan yillarida qanday avtomashinada harakatlangan? Hozir sizga uni ko'rsataman. Mana o'sha avtomashina do'stlar, Volga Gaz 3110 agar adashmayotgan bo'lsam, rusumi shunaqa bo'lishi kerak. Lekin Volga ekanligi aniq. Bu yerda yozib qo'yilgan. Xo'p, biz ayni daqiqalarda Mirzo Ulug'bek tuman hokimligi binosidamiz va ma'lumki, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev 1992-1996 yillar mobaynida ushbu tuman hokimi lavozimida faoliyat olib borgan va shu yillari ayni mana shu avtomashinada harakatlangan ekan. Bu mashina bugungi kunda eksponat sifatida demak saqlab qo'yilgan. Mana raqamlari ham bor. 1104 Volga. Bugun 23 aprel kuni prezidentimiz Mirzo Ulug'bek tumaniga tashrif buyuradi. Xususan ushbu tuman hokimligi binosida yig'ilish bo'lib o'tadi.